Hasiyo, hamma tashqasa. Bu 9-dekabr. Bo'ldi yaxshi. Demak, e'lon qilsam bo'ladi. 9-dekabr soat 14:00 da Kemey shahrida Otash Qassob do'konida sizlar bilan ko'rishamiz o'zbek yurtdoshlarim. Demak, real hit ko'rsatuv bo'lib o'tadi. Bilasizlar, men ko'rsatuvimda battle bo'ladi. Battleda juda ham sovg'alar ko'p qo'yganmiz. Bunaqasi hali bo'lmagan, lekin bizda iPhone XS qo'yilyapti. Kimda-kim g'olib bo'lsa, mana shu telefonni berib yuboramiz. Faqat bu haqqoniy taylab kelsanglar bo'ldi. Bu hammasi emas. Otash Qassob tomonidan 111 ming won pul miqdoridagi mol go'shti mahsulotlariga ega bo'lasizlar. Chegirma ham bor. Bu hali hammasi emas. Bizda juda ham ko'p sovg'alar bor. Uning uchun esa sizlar tayyor bo'lsangiz bo'ldi. Ko'rishguncha.